Hurmatli akalar, mana sog'ish apparatlarimizni ko'rishinglar mumkin. Sizlar uchun mana 5 xil выбор, 2 xil firmani qo'yib qo'yganmiz. Boshidan boshlaymiz. Barbaros brendi, нержавейка, moyga ishlaydigan, ya'ni ovozi past и past tokka ham ishlaydigan apparatimizni tavsiya qilamiz. Ko'rishinglar mumkin, ideal. 1 yil garantiya. Yonida сухой Barbaros, нержавейка ko'rishinglar mumkin. Yonida mana bu yerda alyumin бачок ligi ham bor. Bu ham сухой. Bu Barbaros brendiga tegishli bo'lgan apparatlarimiz. Buni yonida mana Oscar brendiga tegishli bo'lgan apparatimiz alyumin бачок li 30 litrga mo'ljallangan, bitta sigir sog'ishga moslangan. И yonida mana нержавейка. Bular Oscar brendlari сухой hisoblanadi. 1 yil garantiya qilib beriladi. Turkiyada ishlab chiqarilgan. Sut sog'ish apparati kerak bo'lib turgan akalarga shu videoni jo'natib qo'yamiz. Like, подписка ni ayamaymiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaveramiz. Hurmatli akalar, mana sut sog'ish apparatlarimizni ko'rishinglar mumkin. Sizlar uchun mana 5 xil выбор, 2 xil firmani qo'yib qo'yganmiz. Boshidan boshlaymiz. Barbaros brendi, нержавейка, moyga ishlaydigan, ya'ni ovozi past и past tokka ham ishlaydigan apparatimizni tavsiya qilamiz. Ko'rishinglar mumkin, ideal. 1 yil garantiya. Yonida сухой Barbaros, нержавейка ko'rishinglar mumkin. Yonida mana bu yerda alyumin бачок ligi ham bor. Bu ham сухой. Bu Barbaros brendiga tegishli bo'lgan apparatlarimiz. Buni yonida mana Oscar brendiga tegishli bo'lgan apparatimiz alyumin бачок li 30 litrga mo'ljallangan, bitta sigir sog'ishga moslangan. И yonida mana нержавейка. Bular Oscar brendlari сухой hisoblanadi. 1 yil garantiya qilib beriladi. Turkiyada ishlab chiqarilgan. Sut sog'ish apparati kerak bo'lib turgan akalarga shu videoni jo'natib qo'yamiz. Like, подписка ni ayamaymiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaveramiz.